Барои беғуча сар кардем моли майда қишқорчао мана 1000 суми гуфтеста боз савдо мешава бозор 850 суми нарх кардеста 850. Qancha bu uloqlar? O. Bular 3,5 deb. 3,5dan. 350. Nechidan qildi bozor? Bozor 300dan so'rayapti. Olim 300dan. 300 so'm kadaysta bozor. Da. Buzicho, buzg'olo. Yine bolami bular? Qanchadan? Yine bolalar? 1100 so'm buzoy o'cha-bacha. Bozor nechidan qilyapti? Bozor 900dan qilyapti. Bozor 900 so'm kadaysta mana. Buzoy o'cha-bachara. Барои майда, барои тоқай беоча. Qanchadan bular aka? Mana ikkovi 6dan, buni 8, bunisi 9 savdo qiladi. Ha, ish 900 so'm, ina 600 so'm. Buni 800 a, ish 800 so'm. Bozor nechidan qilyapti? Kimsa mana u etiga chiqarishganimizda kim tanlang? Bozor. Bo'ladimi? 650 qilyapti. 650, 650. Buni 550 dan, buni-chi? 800. Buni 800. Mana барои тоқай беоча мода будааст. Qanchadan bular? 7,5dan deyapman. Nechidan qilyapti? 650, 600. Ha, mana 750 so'mdan ekan. 650, 600 so'mdan narx qilyapti. Qo'zilarning egasi mana u akamiz mana. Taniganlar bo'lsa like. Mana qo'zili qo'ylar 2300 so'mdan ha? Bozor nechidan qilyapti? Bozor nechidan qilyapti bozor? Bozor 1800 dan narx qilyapti ekan. Bolalar irg'ochi. Barosh moda gusfandoy barador. 23 buda savdo mesha bozor 1800 narx qilyapti. Qaysi to'qli buni? Buni to'qli yo'q, munavvar. Bunlar uchovi tusta. Aha. Endi o'rta yashar qo'ygan. Ha, toqa bular? Yo'q, yinal bola. Qaysi toqa buni? Buni toqa. Qancha deyapsiz buni? Buni 12 deyapti. Necha qildi bozor? Bozor 60. Buni 1200 toqa qo'y. Bozor hech nima narx qilmagan hali. Qanchadan qilyapti? 1,5 deyapman. Ha. 13,5 dan qilyapti. To'qlar bular? To'qlar, ha. Mana to'qlar. Bilib turibsan to'qish. 1,5 dan yana savdo bo'ladi. Bozor 1300 dan narxiga mana akamizni qo'ylari mana. Doshid mana gusfandi chivalang 1000 so'm. Moda. Moda ha. Bu qancha aka? Bu ham 600 debdi. 1600. Bu ham chivalang ha? Chivalang, oqta, oqta qo'chqor chivalang. Qancha bu? 1600 necha qildi bozor? O'ltirding, turgandi qo'zini. Bozor necha qildi? Bozor 13 qilyapti. Bozor 13 qilgan. 8000 bozor narxi rasmi. 1080. Qani? Maydasi oralashtirma. Qo'chqormi bu? Olimda 22,5 bor. 22,5. Savdo shid mana qushqor. 2200 mi? 2250. Mana 2250. 2250 so'm savdo shid navozi. Mayda shabab shi. Gusfandoy barador. Narxish 2000 budast, baradorosh savdo meshava. Toqa qo'zilar ham bormi? Toqa qo'zi? Yo'q, toqa qo'zi yo'q. Qo'zi yo'q. Nechidan qilyapti bolali qo'ylarni? 18 dan ha? 1800 bozor narx qilyapti. Gusfandoy barador. Mana. Bu qancha uka? Ha. Qancha bu? 26. 26 gusfandi barador. 26. Bozor chanka? Bozor necha qildi? Bozor 3 nakadan. Ikki sho'qa chasmay gudak mayda. Men namidonam, so'yvish kash. Mana gusfandi barador barash mana ya narxish 26 bu savdo meshava. Bozor necha qildi? 23. 27 bozor narxi qadasi. Bu qo'zilarchi? Barro 1200 будааст. Bular nechidan qilyapti toqi qo'zilar? Bular bu yoqda. И барро, короче, savdo shudast 1200. Xaridagi buday sahar. Bitta har dushanba qushqora. И qushqor chand pul? 6000 rublda savdo mешава. Чанд кат бозор? 2400 бозор нарх кадаст май qushqora. Bozor nechidan qilyapti? Ha? Bozor. Bozor 12 metr dodarjon. 13,5dan qaraychi, 12.30 dan bermayapti. Ha. Oxirginchi narx 12. O'zining jasadini ham olay. Oldik, oldik. Mana yana bir marta olamiz. Raisda. Rais har bozor bor. Deb qo'shay. Mana taniganlar bo'lsa shu akalarimizga klass bittadan. Voy, qo'zini qo'ymas, to'g'lima nima bo'lsa. Hozir telefon nomer ham qo'yamiz aka. Mana bu to'q. Qo'ymaysizmi? Ha, mayli. Mana to'qlar 1300 dan mana. Savdosi bor ham savdo bo'ladi. Oxirisi necha bo'larding? 1250 dan. 1250 dan oxirisi mana. Savdosi oladiganlar bo'lsa marhamat. 1300 budast. Savdo meshava bozor 1100 1150 kadaga joy pul girishi 1250 so'm narx kadaga. Qo'yning egasi mana bu akamiz mana. Taniganlar bo'lsa klassda ayamaysizlar. Savdo qanday aka savdo? To'qlar bular. To'qlilar 1.5 dan savdosi bor. 1500 so'm savdo meshava. Bozor chankidagi mana. Bular joyi, bular joyi 13.5 dan mana. 1350 so'm joy pul girish. To'qli. Kamchiligi bo'lsa sher zamon. Savdo shid mana dita qushqor. Mana yu, mana ish. 2030 somoni savdo shid aslida. Bular qanchadan kelgan? Bular 19 dan ekan bu qo'chqorlar olingan hammasi 1900. Buni savdo shidagi. Tamom. Hozir 5 ta, 5 ta o'chqa bir sog'liq bo'ldi. Gusfandi Barador, gusfand kamtar xarobtar. Narxish 2000. Bozor necha qildi? 15, 15,5. Bozor 15, 15,5 narxiga 2000 deb turibdi. 1500, 1550 bozor narxidagi gusfand xarobtar kamtar. На барои калон калон алафхӯр, эмхӯр, понни любой чи мехӯранд. 1300 сӯм боз савдо мешавад. Бозор чанди кад ака бозор? Бозор ҳар 11, 11.5. 11, 11.5 бозор нарх кадагиан. YouTube мемонем, интернет мемонем, интернет. Ҳо. Бисёртар ай Россия тамошо мекунанд. Ино чанди амаки? 1000 сӯм мана барро. Бозор чанди кад амира? 1150 кад аст иша. На барои тоқа, барои калон калон эмхӯр шудагиан, алафхӯран. Любой чи мехӯра, короче. Калонош 1500. Чанди кад бозор? 12 бозор нарх кадааст калониш. Ино 12 гуфтаест, на? О. 11 боз савдо мешавад. Чанд кад бозор инора? 1000 сум иноша нарх кадааст. Иношам ҳамун нарх. Барои зотӣ 1400. Ой, пародаш соз буда ки 1400. Чанди кад бозор? 1150 кадааст. Май дитша. Мана якта қушқори калон нош 18 будааст калониш, ино 1400. Bozor nechidan qilyapti shularni? Mayda mana shularni. Yo'q, bunga narx kerak, men olmayman. 14 bozor qilishi. 12. 12 ha? 12dan 12,5, 11,5 bozor narxi kelgan. Bu parodasi yaxshi ekan. Bular qanchadan qiladi aka? На бузи бачадор, оча бача. Нархиш 1400 будааст, савдо мешавад. Бозор 11, 11,50 нарх кардааст. Bu takami bu? Qancha deyapsiz buni? Necha qildi bozor? 800 so'm будааст, савдо мешавад. Бозор 700 so'm нарх кардааст. Бузи мода.